To'rtinchi qism. Odilbek bir necha xonadonga bosh urib, nihoyat muvaffaqiyatli javob oldi. Uning avval uylanganini, buning ustiga ikki yetimi borligini eshitganlar darhol rad etardilar. Odilbek tul xotinlar balki bu turmushga rozi bo'lar deb o'ylar, biroq hech kimdan ijobiy javob ola olmasdi. Nihoyat Fatima isimli bir qizning oilasi bu taklifni bir o'ylab ko'raylik deya qarshilashdi va bir haftadan keyin rozi bo'lishdi. Xotini o'lganiga 1 yil bo'ldi. Undan xotira bo'lib 3 yoshli qizaloq va 5 yashar o'g'il qoldi. Odila va Husayn. Bu bir-biridan sevimli, bir-biridan go'zal va shirin. Shu bilan birga bir-biridan tolisiz ikki go'dak uning qo'lida qoldi. Ne qilarini bilmaydi. Xotinining xastaligi kuchaygan sayin hayotdan umidi uzilarkan go'daklarni avvalo Allohga, qolaversa eriga omonat qoldirganini bir lahza bo'lsin yodidan chiqarmaydi. So'nggi kecha edi. Xasta qiynalib nafas olar, har nafas olganda tili zo'rg'a qimirlar. Bir narsalar aytayotgandek bo'lardi. Odilbek uning ahvoli yomonlashganini sezishi bilan qulog'iga bir necha bor "Alloh, Alloh" dedi. U javob bermadi. Minnatdor ko'zlarini eridan olib, qo'llari bilan ishorat qildi. Odila belanchakda yotar, Husayn uni kuldirib o'ynardi. Xasta ayol eriga qaradi. So'ng qo'li o'ynayotgan bolalarni ko'rsatganday uzaldi. Faqat uzalgan qo'l havoda qolmadi. Ko'rpa ustiga tushdi. Bu orada chuqur nafas bilan Alloh kalimasi eshitildi. Qo'l boshqa qimirlamadi. Faqat hamma narsadan bexabar o'ynayotgan bolalarni ko'rsatganday oldinga uzanib qoldi. Balki bu harakati bilan so'ngan hayotining g'unchalarini kurtaklarini omonat qoldirayotganini yana bir bor bildirib, uylanadigan xotiniga bu go'daklarni ezdirmaslikni vasiyat qilmoqchi bo'lgandir. Odilbek ko'zlarida qalqqan yoshlarni sassiz sizdirarkan, bir necha soniya avval onasi bo'lgan bu yetimlarga istirob va achinish bilan qaradi. Odila akasi tebratayotgan belanchakda kulgudan to'xtamasdi. Uning kulgusi yana qancha davom etadi? Buni tushunishga hali ojiz edi. Har qanday inson oilasidagi o'limdan qattiq ta'sirlanadi. Nihoyat bu ta'sirot kundan kunga kamayadi. Biroq shunday payt keladiki, unga aloqador nimadir xotiralar cho'g'ini qo'zg'ab, o't oldirib yuboradi. Ko'ngil istirob alangasi ichida qoladi. Odilbekning ahvoli, ta'siroti boshqacharoq kechdi. Uzoq vaqtlar ko'nglida xayriyaning alohida bir joy band etib turganini his etdi. Bu uning oilasiga, xotiniga vafosidan edimi yoki undan yodgor qolgan ikki go'dakning kundan kun onalarini qo'msashlariga, izlashlariga boqib, qon yig'lab, yarasi yangilanib, ko'ngli zirqirashidanmi? Odilbek uchun vafo hissidan ko'ra ikki norasidaning achchiq holi kuchlilik qilgandek edi go'yo. Biroq uni vafosiz deyish insofsizlikdir. Tunlar onasizlik tufayli g'ariblikda qiynalgan yetimlarni quchoqiga olib sevmoqning ta'rif etilish mumkin bo'lmagan bir his paydo qilishini boshidan kechirganlar yaxshiroq bilsalar kerak. Aslida bular musibatda qolganmi? Quchoqlarida boshlari egik turgan, sevgilisi tark etgan bir oshiq mag'zunligi og'ushida jim qolgan go'daklarmi aslida? Barchasining bag'ri yarim. Barchasi kuygan. Ko'ngillari yaralı. Shu bilan birga, xotinidan judo bo'lgach, 1-2 yil o'tib uylanganlarning chehrasi ochilganini ko'rganlar ko'pdir. Bunga aksi o'laroq uyda, ko'chada, maktabda doimo g'ussali yig'lamoqqa tayyor yetimning qosh ko'zi kulib turishi nodir hodisadir. Ota ko'ngli bir ayol bilan to'lishi mumkin, faqat
bola ko'nglini oladigan, ko'nglini to'ldiradigan ayol endi dunyoda yo'q. Ota sevgisi bir insonga bo'lgan sevgidan iborat. Bolaning mehr-muhabbati esa faqat onaga bog'liqdir. Ona yer yuzida bir donadir, yagonadir. Uning onasi o'lgach, uyga yangi bir ona keladi. Otaning aytishicha, bu onaning avvalgisidan kamchilik tarafi yo'q. Faqat bolaning fikricha, bu ona bilan avvalgi onani qiyoslash inson bilan uning soyasini tenglashtirishdek gap. Biri butun borlig'i bilan shafqat va marhamatdan iborat bo'lsa, boshqasi faqat moddiy va shakliy jihatdagina onaga o'xshaydi. Biri sevsa, ikkinchisi uradi. Biri bag'riga bossa, o'zgasi ko'ksidan itaradi. Birinchisi ona, ikkinchisi o'gay ona. Odilbek bolalarida onasizlik tuyg'ularini ko'rgan sayin dardi ham ortib bordi. Ularni har oqshom, har tun quchoqiga olar ekan, qo'li ko'z yoshlardan nam bo'lardi. Ayniqsa Husayn. Ota, onam kelmadi-ku? Hali tuzalmadimi? Deb so'raganida dardi yanada kuchayadi. Tun kechalab qiynalsa ham ularga qarar, shafqatini, mehrini ayamas. Kunduzlar qaynonasi, ya'ni xotinining onasinikiga qoldirib ishiga ketardi. Bir kun u ham bolalariga qaray olmaydigan darajada xastalandi va u yana uylanish majburiyatida ekanini his eta boshladi. Fatima xonimga uylanish masalasi ham hal bo'lgunga qadar bolalariga bir o'gay ona kelishini tuzukroq o'ylab ham ko'rmagan ekan. Yoxud bolalari bilan ovora bo'lish, ularning holiga achinib, yaxshi niyat bilan harakat qilish bunday o'y surishlardan chalg'itgandir. Endi bu kun tartibidagi ko'ndalang masala kun sayin ulkanlashar, barcha yo'llar bolalarga o'gay ona topish ma'nosida birlashardi. O'gay ona. Bu nomni bugungichalik haqiqiy ma'noda tushunmagan edi. Boshga tushmaguncha bilmas deydilar. Peshonadagi yara bilan devordagi kovakning qanday farqi bor? Odilbek necha bor xotini o'lib uylanganlarni eshitgan. Ammo o'sha uylanganlarning o'z bolalariga bugun anglaganidek o'gay ona olib kelishni tushunmagandi. Hozir o'gay onani bir olov sifatida qabul qilardi. Yetimlarning ovqatini pishirish yoki isitish o'rniga yoqib yuboradigan olov yoxud u bir shamol. Go'daklarga orom berish o'rniga ularni junjuktirib, yuz ko'zlarini chang to'zon bilan to'ldirguvchi shamol. Bolalar boshiga shunday ona kelishi ehtimoli bor. Bunday ehtimol katta. Butun ixtiyor qo'ldan ketishi mumkin. Shu o'y Odilbekni egovlardi. Ona hasratida yuraklari dog'langan go'daklarga qarashi bilan o'zini ularga zulm farmonini imzolagan hakim o'rnida ko'rardi. Hamma o'gay insonlar ham bolalarga zulm qilishdan zavq olmasi kerak deb o'zini ovutishni istaydi. Mingtadan bitta bo'lsa ham yaxshisi uchrab, bolalarning chehrasi ochilib qolar deya umid qiladi. Oxiri nega bekorchi xayol? Behuda o'y suraman. Yaxshi o'gay ona mening bolalarimni kutib turibdimi? Deb yana g'ussasi ortadi. To'yga bir hafta qoldi. Chigal o'ylar qurshovida kun sayin Odilbekning umidi uzilib bordi. Uylanishni istaganiga pushaymon bo'ldi. To'yga tayyorgarlik ko'rilmagan, so'z bermagan bo'lsaydi, shu ko'yi bo'ydoq o'tishga rozi edi. Qarshi tarafdan qaytish taklifi kelsaydi, to'y zararini to'lab, barcha aloqani to'xtatgan bo'lardi. Aksiga olib, u tarafdan bunday sado yo'q edi. Kunlar shunday o'ylar bilan o'tdi. Xotinining bir yil avval vafot etgani sababi bilan cholg'uli, solg'uli to'y qilmoqchi emas. Faqat kelin kelgan oqshom do'stlari bilan bir taom yeb, o'tirish qilmoqchi
Mavlud, Masnavi o'qitmoqchi. Qiz tarafga ham bu taklif ma'qul bo'ldi. Bir kecha avval. Ertasiga kelin kelish kerak. To'g'rirog'i, balki ochiqrog'ini aytish kerak bo'lsa, bolalarning hayotida onasizlik davri tugab, o'gay ona davri boshlanadi. Bu kecha to'yib-to'yib yaxshi ko'rib qoladigan kechasidir. Bozordan keltirgan bir xaltachani uzatarkan, "Nima olib keldingiz menga ota?" degan bolalariga ichi zirqirab qaradi. Endi bunday narsalarni faqat o'gay ona roziligi bilan keltirishini o'ylab ko'ngli buzildi. Go'yo ayrilmoq uchun xayrlashayotganday ularning gul yuzlaridan hidlab-hidlab o'pdi. Xaltachalarni ochdi. Pista, qandlar, o'yinchoqlar. Qandlarni yedirdi. O'yinchoqlarni berdi. "Qani bolalarim, bular bilan o'ynang. Men namozimni o'qiyin." dedi. Namozdan so'ng suv isitdi. Ikkisini yuvindirdi. Sochlarini taradi. Usti-boshini kiydirdi. Kechgacha ularni o'ynatdi. Uyqulari kelishi bilan uxlatdi. O'zi ham yonlariga uzaldi. Yetimlarini hidlab-hidlab ko'zlarini yumdi. Uxladi. Tun yarmida dahshat ichida uyg'ondi. Qaradi. Bolalari pish-pish uxlashmoqda. Ko'rgani tush ekaniga shukr etdi. Tushida Husayn och qolganmish. O'gay onasidan ovqat so'raganmish u esa. "Hozir ovqatlanadigan vaqt emas." dermish va ovqat bermaganmish. Birozdan keyin bola takror so'rasa, "Zaqqum ye. Hammamiz ochmiz. Kutsang o'lasanmi?" deb azor berarmish. Bu so'z Husayndan ziyod Odilbekka yomon ta'sir qilib, "Xonim, bola-ku bu. Biroz ovqat bersangiz bo'lmaydimi?" desa, "Uning tarbiyasi menga oid ekan. Ishimni qiyinlashtirish ne hojat? Og'ziga ikki urish o'rniga ovqat tutish kerakmi? Bugun indamasang, ertaga boshimga chiqadi." "Nimasi bola buning? Ko'rmaysanmi? Har narsaga aqli yetadi." deb Husaynga shunday bir g'azabli qarash qilganmishki, Odilbek bu tush ertaga haqiqatga aylanajagini o'ylab o'rtandi. Peshonasini silarkan qo'rquvdan sovuq ter paydo bo'lganini sezdi. Bu terlar tush ta'siri va vijdon muhosabasiga oid edi. Bu orada Odila uyqu aralash qo'llarini uzatganday bo'ldi. "Ona, suv," dedi. Odilbek turib suv keltirdi. Lekin qizi yana yaxshigina uxlardi. Uyg'otmoqqa ko'zi qiymadi. Piyolani qo'l yetadigan joyga qo'ydi. Uyg'onib, suv ichkisi kelishi mumkin. Bolalari yoniga uzaldi. Bir pas bolalarining nafas olishini tinglab yotdi. Hatto Odilaning suv so'rashini kutdi va sekin-sekin uyquga ketganini bilmay qoldi. Bomdodni o'qigach yotmadi. Bolalarining uyg'onishini kutdi. Ovqatlarini hozirladi. Uyg'ongilari kelmasdi. Uyg'onmaslikka haqlari bor. Bunday rohat yana qachon nasib etadi, kim bilsin? O'yladi Odilbek. Yana kutmoqchi edi. Qarindoshlari kelib qolishlari kerak. Nima bo'lganda ham bugun to'y. Bir yil orziqib kutilgan ona. Uyga rohat, farog'at, huzur keltirmoq uchun tashrif etadi.